CJ Entertainment محصولاتı. Big Stone Pictures bilan hamkorlikda namoyish etadi. Real voqealar asosida suratga olingan. Rejissyor Kim Han Min. 1597-yil. 2-chi Yapon-Koreys urushi. 6 yil davom etgan 1-chi Yapon-Koreys urushi tugagach, harbiy flot qo'mondoni Li Sun-sin davlat xiyonatida ayblanib, hibsga olinadi. Asirlikda uni qattiq qiynoqlarga solishadi. 7 iyulda admiral Von Gun boshchiligidagi Koreys floti tor-mor qilindi. Yapon qo'shinlari 1592-yildan so'ng 1-chi marta Cholla va Kyonson hududlariga kirdi. 16 avgustda Namvon Chin oroldagi Pyokxa bandargohiga yo'l oldi. Bu yerdan unchalik uzoq bo'lmagan Oran bandargohida esa 300 dan ortiq kemasi bo'lgan dushman floti jangga kirishga tayyorgarlik ko'rayotgandi. Admiral Li Sun-sin o'zi boshchilik qilgan 12 ta kemadan birontasini yo'qotmagan holda jangda cho'ktirishga muvaffaq bo'lgan. Admiral Myon Ran uchun jang. Chindo oroli, Pyokxa bandargohi. Qo'mondonlikni qabul qilganiga 12 kun bo'ldi. Xo'sh, admiral. Qachon tayyor bo'lishimiz kerak? Nima haqida gapiryapsiz? Hazrati oliylarning buyruqlarini aytyapman-da. Imperatorimiz armiya bilan flotni birlashtirish haqida buyruq bergan axir. Shunga so'rayapman. Qay paytga tayyor bo'lishimiz kerak? Demak, buni shunday tushunibsiz-da. Ma'zur istasiz. Admiral, dushmanda 200 dan ortiq jangovar kema bor. Qancha askarlarimiz qochib ketgandan xabaringiz bormi o'zi? 10 kun ichida 50 ta askar xizmatni tashlab ketdi. Bu savolni berishga majburman. Chunki dushman qachon bostirib kelish haqida mutlaqo hech qanday ma'lumotga ega emasmiz. Hozir meni faqat bir narsa qiziqtiryapti. Qachon va qanday qilib uni tormor qilmoqchisiz? Safdoshlarim, iltimos, savolimga javob bering. G'alaba qozonishimizga ishonasizmi? Ishonasizmi? Qo'rqmasdan ochig'ini ayting. Admiral, rejalaringiz haqida biz ham bilsak bo'ladimi? Ani u toshbaqaga o'xshash kemalaringizdan boshqa yana nimaga ishonsak bo'ladi? Admiral bilan gaplashayotganingizni unutmang. O'chir ovozingni. Men seni boshlig'iman, shuning uchun ko'p baldiramasdan jim o'tir, maraz. Aslida maraz o'zingiz. Kelchun uchun bo'lgan jangni unutdingizmi? Jonimni asrayman deb jang maydonidan qochib ketgandingiz. Yaxshiyamki, shunday qilgan ekanman. Shunday qilmaganimda, shu 12 ta kemani ham saqlab qola olmasdim. Aqling yetmasa jim o'tir. Admiral, bu urush qanchalik befoyda ekanligini o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Kelchun yaqinidagi jangda bunga iqror bo'ldim. Dushmanimiz borgan sari vahshiy bo'lib ketmoqda. 100 mingdan ziyod askar yo'qotdik.
Nima, Choson flotini butunlay yo'q qilmoqchimisiz? Kapitan, lavozimingizdan chetlatib qo'ydingiz. Admiral! Buyruqqa bo'ysuning. Kechga ijozat bering. Kemalarni sozlab, askarlarni tayyorlashimiz lozim. Ketavering. Kenam, Uran bandargohi. Imperatorni hibsga olib urushga chek qo'yishimiz kerak. 6 yil avval qilgan xatoimizni takrorlashga haqqimiz yo'q. Jang paytida shamoldan tez bo'lmoqimiz lozim, xuddi yashindek. To'g'ri, general. General Kanisining shaxsan o'zi imperatorni qo'lga olishi kerak. Shu tariqa biz o'z imperatorimizni himoya qilgan bo'lamiz. Faqat bir narsa menga qorong'u. Nima sababdan Toyomi Hideyoshi bizga yangi sargardani jo'natdi ekan? Hech nimani tushuntirmay kuting dedi xolos. Bu Vakidzaka Yahusaruning kemalarimi? Ha. Admiral bilan bo'lgan jangdagi mag'lubiyatdan keyin o'zini ancha tiklab olganga o'xshaydi. Qo'sh bo'lishinchi mag'lubiyati? Kechagi kutilmagan hujumdan keyin uchinchi. Ammo siz intiqib kutayotgan ofitser kimligi meni ham qiziqtirib qo'ydi. Undan umidlari katta. Li Sun Sinni faqat u yenga olarmish. Pyokpa bandargohi, Admiral floti. Qo'l ostingizdagi askarlar sonini inobatga olgan holda flotni tarqatib, ularni armiya bilan birlashtirish maqsadga muvofiq deb hisoblayman. Ota, u nima qilmoqchi? Hammamizni o'ldirishmoqchi deb eshitdim. Gaping to'g'ri. Ota! Otajon! Anitirona! O'g'on tichaman. Seni o'ldiraman. O'ldiraman! Thank you.
Asiyeringizni o'ldirganim uchun uzr so'rayman. Ortiq chetdan qarab tura olmadim. Siz Siogun bizga jo'natgan o'sha ofitsersiz, shundaymi? Dengizchilar. Qanaqa dengizchilar? Ular haqiqiy qaroqchilar-ku. Ketdik. Oy, Exo! Chindo oroli, Pyokpxa oroli, Choson flotining qarorgohi. Qo'shimcha askarlarni jo'natish haqida iltimosnoma. Dushman o'zini g'alati tutmoqda. Salkam 200 ga yaqin jangovar kemaga egaligi aniqlandi. Har bir yegulik va o'g'irlangan otlar bilan to'ldirilmoqda. Hech kimga shafqat qilishmayapti. Bosib olingan hududlarda esa mahalliy aholi qirib tashlanmoqda. Jonjudan 250 mingta askar kutishayotgani rostmi? Ha. Rost. Choson floti biz uchun cho't emas deyishganini eshitdim. Qolaversa shu kunlarda poytaxtni bosib olishmoqchi. Ularni to'xtatmasak, shaharni vayronaga aylantirishadi. Mana buni konstablega berib qo'y. Yaxshi xabarlar bilan qaytasan degan umiddaman. Xo'p bo'ladi, admiral. Yuqori paluba tayyor. Yuqori paluba tayyor. Sevgilim. Yana tumormi? Birinchi marta ketmayapman axir. Xavotir olma. Uni asrab qo'yaman. Endi uyga bor. Azizam, o'zingni ehtiyot qil. Choson armiyasi qo'nimgohi, general Kwon Yulning qarorgohi. Nima? Buyruqqa itoat etishdan yana bosh tortyaptimi? To'g'ri qilyapman deb hisoblayapti. Bu safar ham buyruqqa bo'ysunmasa ortiq ayab o'tirmayman. Namvon va Jonju qal'alari taslim bo'ldi. Dushman janubdan bostirib kiryapti. Kemalari esa janubiy dengiz tomonidan poytaxtga hujum qilmoqchi. Nimani kutyapmiz? O'zi bor yo'g'i 12 ta kemasi bo'lsa, nimasiga ishonyapti? Shunday ekan, unda nega bizni qo'shiningiz safiga qo'shilishimizni istayapsiz? Admiral hozir qay ahvoldaligini bilmaysanmi? Uni shu ahvolga tushishiga kim aybdor? Vaziyat qanchalik og'irligini nahotki tushmayotgan bo'lsang, bugun bo'lmasa, ertaga Kiyomasa askarlari bizga hujum qilishi mumkin. Hozir har qanday yordamga muhtojmiz. Ushlang uni! Iltimos, general, bizga askar bilan qurol bering. Choson floti yordamingizga muhtoj. Buyrug'imga bo'ysuning, shunda so'ragan narsangizni olasiz.
Nahotki admiral Lining yordam haqidagi iltimosini ham yerda qoldirsangiz. Nima? Yaramas. Qanday haddingiz sig'di bunday ishga? Talablarimni aytdim. Hibsga olinsin. O'tinaman, general. Yolvoraman. General, admiral sizga dengizga xiyonat qilsangiz, Chosonga ham xiyonat qilgan bo'lasiz deb aytib qo'yishimni buyurgandi. Xiyonat qilmang, general. Huzuringizga kirish uchun yarim kun kutdim. Mehmonlarni shunday kutib olar ekansiz-da. Jang rejasi bilan shunchalik band bo'lib qolibmizki, aziz mehmonimiz haqida unutibmiz. Ma'zur tutasiz. Balki gapni cho'zib o'tirmay, qaroqchilar rahnamosining Choson imperatorini qanday tormor qilmoqchiligi haqidagi rejasini eshitarmiz. Chosonga kelayotganimda ularning kema yo'llariga e'tibor berdim. Agar tong saharda Chindo orolini aylanib o'tsak, unda yarim tunda qo'shinlarimiz poytaxtni osonlikcha egallaydi. Bir yarim kun ichida shahar bizniki bo'ladi. Rejangiz chakki emas. Ammo Li Sunsin oddiy raqib emas. Chin oroli yaqinidagi kanal orqali aylanib o'tishni taklif qilaman. Poytaxtni egallab barcha quruqlikdagi qo'shinlarni birlashtirib, Li Sunsin armiyasini tormor etamiz. Sizningcha Vakitsaka, Kidiyoshi meni bu yerga nima uchun yuborgan? Siyogunimizga ismini aytib murojaat etishga qanday haddingiz chiqdi? Mana shu qo'lim bilan Li Sunsinni o'ldiraman. Yoki poytaxtni egallashingizga Konisi xalal berishni istaysizmi? Anglashilmovchilik uchun ma'zur tutasiz. Iltimos. Buni ko'nglingizga yaqin olmang. Marhamat, o'tiring. Kurosima. Qilichim bilan ont ichaman. Butun dunyo mendan qo'rqadigan bo'ladi. Qilichimning birgina zarbasi bilan g'animni taslim etaman. Onajon. Ota, kirsam maylimi? Birga ekanligimiz yaxshi. Ha. Ota. Qulog'im senda. Hozir ayni payti. Nega iste'foga chiqmaysiz? Shu urush dastidan bu vatanimizga olib kela olmadik. Askarlaringizni general Kwon Yuga berib yuboring. Sog'lig'ingiz yomonlashganligi sababli flotga qo'mondonlik qila olmasligingiz haqida imperatorga xabar bering.
Haliyam oliy hazratlardan xafamisan? Axir sizni o'ldirmoqchi edi-ku. Nima bundan sizni jahlingiz chiqmayaptimi? Ota, qo'l ostingizda atigi 12 ta kema bor. Buni flotam deb bo'lmaydi axir. Bordi-yu, omadimiz kulib, g'alaba qozongan taqdirimizda ham imperator baribir sizga munosabatini o'zgartirmaydi. Nima uchun kurashyapsiz, ota? Bu mening burchim. Qanday burch? Ana u beburd imperator oldidagimi? Askar hamisha o'z imperatorining izidan borishi lozim deyishadi. Imperator esa xalqining ortidan ergashishi kerak. Imperatorimiz bu gapingizni sariqchaqiga ham olmaydi. Xalqsiz davlat bo'lmaydi. Xalq bo'lmasa, imperator ham bo'lmaydi. Imperator Van hozir faqat o'zi o'zining joni haqida qayg'uryapti. Unga ko'p ham ishonmang. Ke, yaxshisi ovqatlanaylik. Hozir shu muhimroq. Asirlarni kallasidan judo qilib, oilalarga yuborish sizning ishingizmi? Qo'shimcha sifatida minglab burun va quloqlarini ham jo'natdim. Yaxshilab o'ylab ko'ring. O'limingiz oldidan. Vaziyat shundoq ham og'ir, nega uni yana ham murakkablashtiryapsiz? Dushmanning g'azabini qo'zg'ashdan qanday naf? Qo'zg'as ham qo'zg'abmanda. Agar dushman shunday kuchli bo'lsa, xo'sh, ularga munosib raqibmanmi? Yana qaytaraman, Lisun sen oddiy raqib emas. Rostaram shunday bo'lsa, demak, hammangiz uni pinxona hurmat qilar ekansiz-da. Xansan yaqinidagi jangda admiralni ko'rib, oyoqlaringiz qaltiragani uchun yutqazibsiz-da. Bu nima deganing, yaramas! Savolimni yana bir marta qaytaraman. Nima uchun Siogun bu yerga aynan meni jo'natdi? Chunki sizlardan farqli o'laroq men Lisun Sindan qo'rqmayman. Qilichingizni yalang'ochlashga shoshilmang. Aks holda boshingizdan judo bo'lishingiz hech gap emas. Akam Michiyuki Siogunumuz armiyasiga qo'shilib, urushda ishtirok etdi va qahramonlarcha halok bo'ldi. Nazarimda meni himoya qilmoqchi bo'lgani uchun urushga o'rnimga ketgan. Keyin esa Lisun Sin qilichidan o'lim topdi. Nima bo'lganda ham Siogun ancha qarigan. Nari borsa bir yillik umri qolgan. Shu sababli ham urushga nuqta qo'ymoqchi. Siogunning birdan bir orzusi Chosonga egalik qilish. Ammo tez orada Choson meniki bo'lishi aniq. Shuning uchun Li Sun Sin o'lishi kerak. Gapimga tushundingmi, Haru? Faqat shu yo'l bilan akamning o'limi uchun qasos ola olaman. Nimalar bo'lyapti o'zi? Shoshma. Ana u Osangumi qochmoqchi bo'lgan shekilli. Ha, o'sha. Admiral kelyapti. Jim bo'ling.
Admiral! Admiral, qochib ketayotganida qo'lga olindi. Yillar davomida yelkama yelka jang qilgan barcha do'stlarim urushda halok bo'lishdi. Bugun o'z qo'llarim bilan ularni boshlarini ko'pdim. Qo'rqib ketyapman. Yuragim sezyapti. Ajalim yaqin. Nahotki hammamiz bir qo'lga zavdoshlarim, og'aylarim halok bo'lsak. Aytmoqchi bo'lgan gaping shumidi? Eng avvalo tartib intizom. Tushunarlimi? Hammamizning kunimiz bitgan ko'rinadi. Admiral so'zdan qaytadiganlardan emas. Hali shunaqami? Yo'lini topaman. Myonnan bo'g'ozi, qonli orol. Tor, suvi sayoz. Shu sababli oqim tez va shiddatli. Hayqiruvchi oqimlar degan nomi ham shunga qarab qo'yilgan. Shu yerdami? Ammo admiral, bordi-yu dushman shu yoqqacha kelsa. U holda undan bizga qarshi foydalana oladi. Admiral, oqimga e'tibor bering. Axir dushman bir necha soniyada bizni osongina o'rab oladi-ku. Rejani o'zgartirish kerak. Shuning uchun ham toshbaqa kerak. Uning yordamida dushmanni shu yerga kelishga majbur qilib tuzoqqa ilintirasiz. Qolgan kemalarda esa ularni o'qqa tutasiz. Oqim yo'nalishi yarim kun davomida o'zgaradi. Toshbaqa shuncha vaqt turib bera olarmikin? Suv ko'tarilishi va pasayishi paytida oqim tezligi sekinlashadi. Lekin bu g'aroyib hodisa juda g'alati tovushlar jo'rligida sodir bo'ladi. E'tibor bering. Hozir tovush askarlar hayqirig'ini eslatyapti. Eng qo'rqinchlisi suv girdobi. Suv kam kelgan paytda tovush o'zgaradi. Hozirgidek tovushlar esa suv to'lib toshib kelganda bo'ladi. Aynan shunday paytda katta o'pqon hosil bo'ladi. Suvning bunday to'lib toshib kelishi taxminan 2 kundan keyin bo'lishi mumkin. Ha, 2 kundan keyin. Tovushni eshityapsanmi?
men uchun. U halok bo'lgan askarlar nidosiga o'xshaydi. Rejangiz faqat toshbaqa kemasiga asoslanganmi? Gap rejada emas. Eng dahshatlisi askarlarim yuragini vahima va qo'rquv egallagan. Nahotki ularni tinchlantirishni biron chorasi bo'lmasa. Agar hammasi shunday davom etaversa, unda nima qilamiz? Nahotki faqat siz tutayotgan yo'l bilangina ularni vujudini egallagan qo'rquvni yengish mumkin. Bu rostdan ham ish beradi deb o'ylaysizmi? Iltimos, tushuntirib bering menga. Xuddi shu qo'rquvdan foydalanishga harakat qilaman. Qo'rquvdan? Qo'rquvdan foydalanaman dedingizmi? Sizlar. Shu yerdamisiz? Kapitan Chiqve. Kapitan Li. Iltimos, o'ch oling. Mana, oling. İçin, merhamet. Fakat gitmeyin, iltimos. Qayoqqa ketyapsizlar? Qayerga? Shoshmang, Kapitan Li. Kapitan Chiqve. Honsuk. Shoshmang. To'xtang. Nega ketib qolyapsiz? Kema yonmoqda. Admiral. Bu pesun odamlar. Yong'in! Suv olib keling! Tezroq! Tezroq o'chiring! Olovni o'chiring! Kemadagi yong'inni o'chiring! Ana u! Nima? Siz ham yashashni istamaysizmi? Admiral Li Sun Sin hammamizni o'ldirmoqchi. Lekin men tirik qolish yo'lini topdim. Hayotingizni xazon qilmang. Urushda hech kim omon qolmaydi. Shuning uchun sizlar ham tezroq. Kapitan.
suv keltiring. Bo'la qoling. Bu qanaqasi bo'ldi? Bu nimasi? Admiral, ortaga qayting. U yer xavfli. Yaqinlashmang. Yo'q, yo'l qo'ymayman. Meni qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring. Yo'q. Yo'q, keragi yo'q. Axir bu bizning toshbaqamiz-ku. Ota, endi kemani saqlab qola olmaymiz. Hammasi tugadi. Axir uni tugatay deb qolgandik-ku. Bu kemada dushmanni yanchib tashlashim kerak edi. Yo'q. Janob oliylari, janob oliylari. Hozirgina admiral Li Sun-sin kemasi yonib kul bo'lgan haqida xabar oldim. Aniqmi? Li Sun-sin qo'nimgohida yong'inni ko'rdik. Ayg'oqchimizni jo'natdik. Toshbaqa yonib kul bo'lganini tasdiqladi. Shunga o'xshash yana boshqa kemalari bormi? Yo'q. Bu uning yagona toshbaqa kemasi edi. Mana endi yo'limiz ochiq. G'alaba uchun hech qanday to'siq yo'q. Yozgan shiorlaringizdan qudratingizning cheksiz kuchi, quvvatini his etmoqdaman. Bu so'zlar shiorimizga aylanadi. Olg'a! Olg'a! Konstebl, qayerdasiz? Qirg'in barot boshlanibdi-da. Yordam bering! Ushlang uni! Qochoqni tuting! Iltimos yordam bering. Meni tashlab ketmang. Iltimos, menga yordam bering, qutqaring. Tezroq qimirla. Bittasi qochib ketdi. Uni darhol toping. Qayba, yur, qimirla, bo'l, tezroq. Mana ko'rasiz, kuningizga yarayman hali. Hamma ish qo'limdan keladi. Mana qarang, kemada ham nafim tegadi, kuchim ko'p. Nimalar deb valdiramasa? Voy la'nata, subon? Yaramas, hali sen bading, bizga hujum qilgan. Iltimos, kechiring, kechiring, af eting. Af eting. Iltimos, meni o'ldirmang. Tinchlan.
گردار. تاش بقا ota ota konstabeldan xabar keldi. Dushman qo'shini ertaga tongda hujum qilishni rejalashtirgan. 200 ta kemasi bor. Afsus, lekin ularga boshchilik qilayotgan yangi qo'mondon haqida hech qanday ma'lumotga ega emasman. Ismi Kurusima Mitifusa ekanini bilaman xolos. Ehimidan kelgan, yaxshi yangiligan bor. 2-chi batalyonga Vakitsaka Yasuhiro boshchilik qiladi. Sizga yordamim tegdi degan umiddaman. Qachta sizning safingizga qo'shilaman. Omad yor bo'lsin. Xanamga qaytamiz. Nima? Bu yerda jang qila olmaymiz. Ular pastki tomondan kelishyapti. Xanamdan. General Kanesi sizga maktub yo'llabdi. Nima sababdan Kanesi meni shoshirtirmoqda? Ishonchim komil, poytaxt bizniki bo'ladi. Jangga tayyormiz. Ha, bugun Choson ayniqsa maftunkor. U menga juda yoqadi. General. Gapir. Hammas tayyor. Chosonlik asrlar eshkak eshadi. Qurol yarog'lar yetarli. Bu Li Sunsin uchun so'nggi jang bo'ladi. Zafar sari olg'a! Bu safar bironta ham toshbaqamiz yo'q. Bir chiziqda yurishga endi ne hojat? Nima, umuman aqldan ozdimi? Gapiga qo'shilaman. Ularning haqiqatlarini bir tinglab ko'ring. Talak bo'lishimiz aniq. Nimadir qilishimiz kerak. Nima? Aniq rejang bormi? Yoki kapitan Pesu kabi uni o'ldirishga harakat qilib ko'ramizmi? Yo'q. Buni nazarda tutmagandim. La'nati, hammasini boshqacha tushundingiz. Hozirgi vaziyatda janob Kimga hatto maktub ham jo'nata olmaymiz. Urinib ko'rish kerak. Nima? Admiralni qaroridan qaytarishga urinib ko'raman. Bordi-yu qo'limdan kelmasa, bu hayotimdagi so'nggi tun bo'ladi.
Oliy hazratlari, agar flotni tarqatib yuborsangiz, dushman Sariq dengizni aylanib o'tib, to'ppa-to'g'ri poytaxtga bostirib kiradi. Shundan cho'chiyapman. Hujumga tayyorman. 12 ta kemam bor. Agar kuchlarni birlashtirsak, dushmanni yanchib tashlaymiz. Toki tirik ekanman, g'anim. G'anim ona yerimizga qadam bosmaydi. Admiral, murojaat etishga ijozat bering. Jangda yutqazishimiz muqarrar. Yutqazishimiz muqarrar. Ularni qonli orolga olib kelib, tuzoqqa ilintirib g'alaba qozonamiz degan bo'lsangiz ham, hozirgi vaziyatda toshbaqa kemasisiz buni amalga oshira olmaymiz. O'tirib so'raymiz. Qaroringizni o'zgartiring, admiral. Admiral. Hammangiz shu fikrga qo'shilasizmi? Agar qaroringizdan qaytmasangiz, iltimos, shu yerning o'zidayoq jonimni oling. Qilichingizdan o'lim topish men uchun sharaf. Agar qaroringiz qat'iy bo'lsa, mayli, aytganingizdek bo'lsin. Hozir esa odamlarni uylarini oldida to'plang. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Aytganimni keltirdingizmi? Ha, admiral. Hamma yoqqa sepilsin. Nega qaqqayib turibsiz? Bajaring. Bajarilsin. Xo'p bo'ladi. Hamma yoqqa o't qo'yilsin. Xo'p bo'ladi. Admiral, iltimos unday qilmang. Rahim shafqat eting, admiral. Admiral, iltimos unday qilmang. Rahim shafqat eting, admiral. Nari tur, hamma orqaga qaytsin. Nahotki joningizning omon qolishi uchun qilayotgan ishingizdan uyalmayotgan bo'lsangiz. Askarni o'limdan qo'rqishga haqqi yo'q. Jangdan bosh tortsak, omon qolamiz deb o'ylayapsizmi? O'zingizga xavfsiz joy qidiryapsizmi? Hozir aytadigan gaplarimni bir umrga eslab qoling. Bu zamin bilan sizlarni ortiq hech qanday rishta bog'lab turmasligi va suvda munosib o'lim topishimiz uchun hamma narsangizni yoqib yo'q qilishni buyurdim. Endi uyimiz yo'q. Yashirinish uchun joyimiz ham yo'q. Haqiqiy askardik o'lim ko'ziga tik boqaylik. Tishtirnog'i bilan hayotga yopishgan odam albatta o'ladi. O'limdan cho'chimaydigan boqiy hayot topadi.
Xalqimizda bir naql bor. Agar askar o'z burchini vijdonan ado etsa, u bemalol mingta g'animga qarshi chiqa oladi. Nima deb o'ylaysiz? Shunday qilishimizning vaqti kelmadimikan? Ota, yana qancha payt ularni qo'rquv ostida ishlamoqchisiz? Kapitan Peyning o'g'li shu ekanda. Ha. Im Chun Yonning o'rniga konstebldan maktubni u olib keldi. Omadi bor ekan. Konstebl unga qochishga yordam beribdi. Bu otangniki edi. Olasanmi? O'g'lim, isming nima? Subon, admiral. Otang bilan 6 yil birga jang qilganmiz. Hech qachon otangni ham, seni ham unutmayman. Haliki, sizdan bir narsani iltimos qilmoqchi edim. Xo'sh, qulog'im senda. O'l ostingizda jang qilmoqchiman. Yordamim tegishini istayman. Faqat bitta shartim bor, oyoq ostida o'ralashmaysan. Minnatdorman. Rahmat, admiral. Ahmoqlik. Kenam bandargohi. Onajon, bu hayotimdagi eng so'nggi kundir balki. O'limim behuda bo'lmasligiga umid qilaman.
Admiral. Hammasi joyida. Ismim Heira. Yordamga keldim. Minnatdorman. Tashrifingiz bizga quvvat baxsh etdi. Admiral. Safimizga qaytganingdan xursandman. Jangni boshlaymiz. Hujumga tayyorlaning, tezroq. Eshkaklar! Suvga tushirilsin! Eshkaklar suvga tushirilsin! Langar ko'tarilsin. Arqonlar uzilsin. Boşaşmayın. Tezlikni susaytırmayın. Menyan bo'g'ozi. Ertalabki soat 8. Bir qatorga tizilsin. Oqim tezlashyapti. Chaqqonroq harakat qiling. Qana, sustlashmang. Kuchingiz bilan harakat qiling. Qatordan chiqmang. Joyiga qaytaring.
Ko'ryapsanmi? U ana u yerdagi qora bulutni aytayapman. Bir necha kema to'xtadi. Tishlashman! Subon, menimcha kema tanlashda adashganga o'xshaymiz. Nima? Bu bosh kemaligini bilmasmiding? Hada, nega u hammadan oldinda ketyapti? Bayrog'imizni ko'tarib chekinish haqida buyruq beraman. Keragi yo'q. Kechirasiz. Lekin langarlar suvga tashlansin. Hujumga tayyorlaning. Langarlar tashlansin. Nimalar bo'lyapti? Nima uchun Li Sunsinning kemasi bayroqsiz? Kemalarga bir qarang. Qandaydir bayroq unga yordam berishi mumkin deb o'ylaysizmi? Birinchi bo'linma jangga tayyorlansin. Birinchi bo'linma jangga! Zambaraklar kemaning o'ng tomoniga olib o'tilsin. O't ochishga tayyorlaning. O'qla. Kemani o'ng tomoni dushman tomonga burilsin. Qimirlang. Kapitanna, kapitan Son. Barcha zambaraklar markaziy kemalarni nishonga olsin. Kamonchilar tayyorlansin. Xo'p bo'ladi. Barcha zambaraklar markaziy kemalarini nishonga olsin. Kamonchilar tayyorlaning. Diqqat! O'qla! O't och! Oqim tezlashmoqda. Kamonchilar tayyorlaning. Vaqt bo'ldi. O't och. Tezlikni oshirib kema chap tomonga burilsin. O't och!
O'toch! Lisun Sin, markaziy kemalarni nishonga olyapti. Kurusima jangchilari mag'lubiyatga uchrashdi. Uning kemasi bir joyda turibdi. Chiziqdan hech qayerga siljimayapti. Qiziq, niyati nima ekan? Kuchlarni birlashtirib hujumga o'tarmiz balki. Yo'q. Yana biroz kutamiz. Qo'rquvning turi ko'p. U faqat ojizlarni emas, kuchli odamlarni ham qalbini zabt etadi. Avvalgi janglarda mag'lubiyatga uchragani uchun qarshimdagi dushman mendan qo'rqadi. U faqat ojizlarni emas, kuchli odamlarni ham qalbini zabt etadi. Shumi? Qo'rquvdan shu taqlid foydalanmoqchimisiz? Qo'rquv o'rnini jasorat egallashiga erishim kerak. Ikkinchi bo'linma hujumga tayyorlansin. Hop bo'ladi. Ikkinchi bo'linma tayyorlansin. Hujumga! Menimcha Kurusima hujumni kuchaytirmoqchi. Admiralni qanday mag'lub etishni bilaman deganda. Mayli, shoshmasdan kuzataylik. Ovliqma. G'alaba qozonishimiz aniq. Kemalarni yanchib tashlaymiz. Oqman bizga yordam beradi. Admiral, oqim kemamizni aylantira boshladi. Nishonga aniq ola olmayapmiz. Arqonlar kesilsin. Oqim bizni qonli orolga olib qo'yadi. Xo'p bo'ladi. Qo'lga tushdingmi? O'toch! Uzun tayoqlar keltiring. Hop! Yana ham zo'r bering. Dushman o'qi kemaga tegmasin. Admiral, bayroqni ko'tarib boshqa kemalarni yordamga chaqirish kerak. Yolg'iz o'zimiz dushmanga qarshi chiqa olmaymiz. Kapitan, zambaraklar yig'ishtirib tashlansin. 100-100 jangga tayyorlaning. Askarlar, 100-100 jangga tayyorlaning. Olg'o!
Vaqt bo'ldi. Otaç! Ehtiyot bo'l. Hujumga. Menimcha, Urusima g'alaba qozondi. Li Sun Sin qo'lidan kelgancha kurashdi. Ammo kuchlar teng bo'lmagani sababli admiral yengildi. Admiral! Адмирал! Admiral, barcha zambaraklarni yig'da, birinchi qavatga tushir. Keyin dushman kemasining pastki qavatiga qarab o't och. Baribir hammamiz halok bo'lamiz. Ko'p baldirama. Ko'p bo'ladi. Bajaramiz. Ishonchimni oqla. Barcha zambaraklarni yig'ib, dushman kemasi nishonga olinsin. Tez bo'ling. Xo'p bo'ladi. O'q-dorilardan yana keltiring. Subon, to'xta. Bu xavfli.
Mana bularni zambaraklarni yoniga boring. Bo'la qoling, tezroq, tezroq. Admiral, tayyormiz. Askarlarim, yoting. Hamma hoziroq yotsin. Qo'rquvdan shunday foydalanmoqchimisiz. Qo'rquvning o'rnini jasorat egallashiga erishishimiz kerak. Dov yurak askargina zafar quchadi. Ota. Buni qanday qilasiz? Axir ular qo'rquvdan esini yo'qotib qo'ygan-ku. Demak, bunga erishishim uchun o'lishim kerak bo'ladi. Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Qaranglar. Kema omon qoldi. Ular tirik. Ular tirik. Hammasini o'ldiring. Voy yaramaslar. Marazlari, hozir adabingni beraman. Kuningni ko'rsatib qo'yaychi. To'xta, qayoqqa? Yur, dushmanni yanchib tashlaymiz. Tezlik oshirilsin. Mening dov yurak askarlarim. Tezlik oshirilsin. Menyan bo'g'ozi. Peshin, soat 2, suv kamayadigan payt. Axir bu girdob-ku. Li Sun-sin. Nega oraldan uzoqlashmayotganingning sababi bordir axir. Janob,
oqim yo'nalishi o'zgardi. Shiddatli girdob paydo bo'ldi. Demak, uning tomonida hozir suv kamayadigan payt. Bundan chiqdi, hozir bizga hujum qilish uning uchun oson va qulay. Diqqat bilan qara. Orolni kim egallasa, jangda ham o'sha g'alaba qozonadi. Hamma sarzimagan soniyalar ichida hal bo'ladi. Qirg'oqqa yetmasdan tezlikni oshirishimiz va kemasiga yaqinlashishimiz zarur. Xo'p bo'ladi. Admiral, bu ularning bosh kemasi. Bayroq ko'tarilsin. Xo'p bo'ldi. Admiral. Kapitan An. Buyruqqa bo'ysunmaganingiz uchun jazolanishingiz kerak. Lekin ayni damda jang ketayotgan ekan, butun e'tiboringizni g'alabaga qarating. Nima bo'lsa ham orolni himoya qilishingiz kerak. Tushundingizmi? Ha, admiral. Kapitan Son, Mokchon bandargohi tomon yo'l olamiz. Tushundim. Mokchon bandargoh tomon yo'l olinsin. Hammasi reja asosida ketyapti, janob. Bunday portlashdan hech kim omon qolmaydi. Li Sun Sinning bizni tuzoqqa tushirish bo'yicha ojizona urinishlari endi ish bermaydi. Buyrug'ingizga binoan kemamiz orol tomon qarab suzmoqda. Admiral. G'alati kema to'g'ri bizga qarab suzib kelmoqda. Kamonchilar tayyorlansin. Ko'p bo'ladi. O'q uzilsin. Tez-tez harakat qiling. Suv qolmasi kerak. Tezroq. Tushunmadim.
Tezroq harakat qiling. Yana ham tezroq. Qimirla. Qimirlang. Yo, parvardigor. O'zingga shukr, ozodman. Il Chun Yonko. Konstabel! Bu nima, porixmi? Admiral, kelayotgan kema porox bilan to'ldirilganmish. Buni ustiga kemada Im Chun Yon ham bor ekan. Ular javob berishmayapti. Barcha zambaraklar o'qlansin. Kapitan, javob berishmayapti. Azizam, kemani ko'rishlar uchun biror bir belgi ber. Uni admiralning kemasiga yaqinlashishiga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Azizam! Barakalla. Yo'lini topishingni bilardim. Biz ham yordam berishimiz kerak. Kapitan! Ana u yoqqa qarang. Biz tomon g'alati kema yaqinlashmoqda. Uni yo'q qilishga tayyorlaning. Xo'p bo'ladi. Nishonga ol!
o't och. Uddaladin. Seni yana bir bor ko'rish nasib qilganidan baxtliman. Alvido. Admiral, ularning boshqa emas yaqinlashmoqda. Shundoqqina bizga qarab kelmoqda. Qochish kerak. Hamma ishga kirishsin. Tezroq bo'la qoling. Sursin, hayot bilan vidolashaver. Çekiliş yok. Hücumga! Kuroda, tayyorlanın. Yordamga boramız mı? Yigitlar, hamma qo'liga qurol olib, yo bilan jangga chiqsin. Buyruq bajarilsin. Li Sun Sin, bu yoqqa chiq. Admiral, kemalarimiz yordamga keldi. Kimura! Tezlikni oshir. Buning iloji yo'q. Girdobga tushib qoldik. Nishongal! O'toch!
Kemalarni yordamga chaqirish kerak. Nahotki haligacha tushunmagan bo'lsang, ular yordamga kelishmaydi. Balki yordam jo'natish kerakdir. Li Sun Sin. Admiral, ming afsus, lekin kema cho'kib ketishi muqarrar. Sizlarni qutqaramiz. Admiral, kemalarimiz yordamga shoshmoqda. Ular birlashgunga qadar ulgurishimiz kerak. Nega tezlik kamayib ketdi? Oqim yo'nalishini o'zgartirdi. Ko'rayapman. Ularga buyruq ber, tezlikni oshirishsin. Birinchi bo'lib yetib borsakkina, g'alaba bizniki bo'ladi. Tezroq! Yana ham tezroq!
Bo'shashmang! Mahkam ushla! Bardam bo'l! Qachon bu la'nat kemadan ketaman, ha? Hayır! Hayır! İşitiyapsız mı? Buluşu mümkünmez. Kunimiz bitti. Hammasi tamam. Lanete! Yine az gene kaldı. Gide! Ko'zlarimga ishonmayapman. Bu toshbaqamiz-ku. Bizning toshbaqamiz. Bizning toshbaqamiz. Toshbaqamiz. Hammasi avvaldan shunday rejalashtirilganmidi? Dushman chekinmoqda! Otoch! Lee Sun-sin.
chekinamiz. Ortga qaytamiz. Oqim yo'nalishi ham bizga xayri xoh. Yigirma uchta dushmanni asir oldik. Biz esa 17-tani. Bizda esa 3 ta ofitser va 9 ta askar. Keyingi safar yerimizga bostirib kirishdan avval yaxshilab o'ylab ko'rishadi. To'g'ri. Marhamat, oling. Qorningiz ochgandir. Qanaqa ovqat? Buni yuvish kerak axir. Ajoyib taom-ku. Yashash. Shunday mazali narsalarni yeyish qanday baxt. Admiral! Admiral! Qanday chek qo'yish mumkin? Ota. Girdobdan foydalanish fikri qayoqdan keldi? Ota. Nimadir dedingmi? Savol berdim. Girdob haqida. Hammasini shunchalik aniq hisob kitobini qilib chiqdingizmi? Parvardigor yordam berdi. Demak, hammasi boshqacha yakun topishi ham mumkin bo'lgan ekan-da. Shundaymi? To'g'ri. Bo'lishi mumkin edi. Agar yordamga xalq kelmaganda, hammasi boshqacha bo'lishi mumkin edi. Bari xalq tufayli bo'ldi deb hisoblaysizmi? Gap girdobda emasmi? Seningcha ikkisidan qay biri haqiqiy mo'jiza? Yilning iyul oyi.
Ponson oroli. U ana bu yerda. Nima u? Адмирал Мьонран.